Assalomu alaykum qadrli do'stlar. Mana bugun sizlar bilan yangi video chiqarishda ko'rishib turganimdan xursandman. Bugun qanday qilib kompyuterga ekranni zaps qiluvchi, ya'ni Bandicam dasturini o'rnatishda va uni nastroykalarini to'g'irlashda to'liq ko'rsatib o'taman. Bandicam dasturi bu kompyuteringizni ekranini zaps qilish uchun, misol uchun o'yinlarni zaps qilish uchun ishlab chiqarilgan dastur bo'lib, bu dastur juda ko'p kanal yoki saytlarda bor, lekin ularda hammasi litsenziyalisi hisoblanib, uni siz bepul variantga o'tkazish uchun unga pul to'lashingiz kerak, lekin men buni bepul variantini sizlarga chiqaraman. Pullik varianti bilan bepul variantini farqi, siz pulligini o'rnatganingizda tepada bandicam.com deb bu dasturda reklamasi chiqib turadi va videolaringizga xalaqit beradi. Bugun aynan bepul haqida gaplashib o'tamiz. Bu dasturni qayerdan yuklab olishim mumkin degan savollar bo'lsa, pastda manzilda qoldiraman. Ana o'sha silka orqali o'tib yuklab olishingiz mumkin. Shu dasturni yuklab olish uchun silkani video opisaniyasida yozib qoldiraman. Xo'p, demak boshladik. Mana hozir bu dastur arxiv holatda turibdi. Biz buni oldin arxiv holatdan chiqarib olamiz. Buning uchun shu dasturga kiramiz. Mana hozir arxivga kirdi. Shu yerda ahamiyat beringlar. Mana bu papkani ichiga kirsak, bu yerda ustanovka qiladigani bor, lekin hozir bu holatda ustanovka qilmaymiz. Xo'p, bu yaxshi ishlash uchun mana shu arxivga hozir boshqatdan ko'rsataman. Mana arxivga kirdik. Va mana bu papka ustiga bir marta bossa, mana bu tepadagi izvlech tugmasini bosamiz. Va bu yerdan joyini tanlashimizni so'rayapti. Biz bu yerdan xohlagan joyimizni tanlashimiz mumkin. Misol uchun mana C disk, D disk. C diskka narsa tashlamagan ma'qul, chunki sistemaga virus tushadi. Shuning uchun D diskka bir marta bosamiz va OK. Mana hozir ko'rib turganingizdek, D diskka Bandicam dasturini chiqarib berdi. Endi buni ustanovka qilamiz. Hozir buni yo'qotamiz. Xo'p, mana dasturni papkasiga kirdik. Mana bu yerda ham yozib qo'ygan. Bu umuman litsenziya so'ramaydigan variant deb to'liq yozib qo'ygan. Hozir mana Bandicam dasturiga kiramiz. Mana hozir Bandicam dasturiga kiramiz. Biroz kutib turasizlar. Mana bu zagruzkasi to'lguncha. Xo'p, mana tanla deyapti. Bu yerdan bir qancha turlari mavjud. Tillarini rus tili, bolgar, turk. Bizga hozir rus tili kerak. Xohlaganlar ingliz tilida qilsa ham bo'ladi. Okay. Endi reklamni ustanovit rekomendatsiya. Bunisi ptichka qo'yilgan turish kerak. Далее. Endi bu yerdan mana bu yerga bosamiz. Ustanovichniya mana bunga bosmasligimiz kerak. Bunisi kerak emas. Yarlik rabochiy stol. Agar ekraningizda shu dastur chiqishini xohlasanglar, bunga galochka qo'yib qo'yasizlar. Ptichka puskda ham chiqib turishini xohlasanglar, mana bu yerda mana bu yerda papkasi bilan chiqib turishini xohlasanglar, bu yerga ham galochka qo'yasiz va daleyni bosamiz. Endi qayerga ustunovka qilishni so'rayapti. Agar sizlar buni D diskka ko'chirmoqchi bo'lsanglar, mana bu moy kompyuterda bostirib D disk ustiga bir marta bosasizlar va OK va ustanovitni bosasizlar. Xo'p, hozir mana ustunovka qilyapti dasturni. Mana endi запустить программа сейчас. Shuni OK qilamiz. Hozir dasturga kiryapti. Hop, okay. Xo'sh, mana hozir dasturga kirib oldik. Bu yerda qanday holatda zaps qilishlari haqida ko'rsatib qo'ygan. Mana shulardan birini tanlab zaps qilamiz, lekin hozir biz buni emas, nastroykalarni to'g'irlaymiz. Birinchi asnovnoydan boshlaymiz. Xo'p, bu yerda papka vivod deb yozib qo'ygan, ya'ni siz zaps qilgan videolar, rasmlar qayerga tushishi haqida. Biz bu yerdan C disk emas, o'zimizga birorta kerakli papkani tanlab olishimiz kerak. Xo'p, mana D diskka bosdim. Xo'sh, bo'ldi. Menga shu yerga saqlanib qilishi ham yetadi. Xo'p. Endi videoga o'tamiz. Videodan mana start va stop, ya'ni videoni zaps qilishni boshlashi va to'xtatishi. Bu yerdan xohlasanglar boshqasini qo'yib olishlar mumkin. Bu yerda endi pauza degani, ya'ni videoni ma'lum bir vaqtida to'xtatib turib, yana davom ettirib ketish uchun knopka. Bunga galochka qo'yib qo'ysak, mana o'zi chiqaradi. Xohlasak buni o'zgartirishimiz mumkin. Misol uchun hozir mana Shift 2. Ko'rib turganingizdek, men misol uchun video zaps qilayotganimda Shift 2 tugmasini bossam,
video pauza bo'ladi, keyin yana shift 2 ni bossam davom etib ketadi. Buni esa zapisni boshlab yana to'xtatadi. Endi izovrajeniya bo'limiga o'tamiz. Bu yerda F11. Xo'p, mana ko'rib turganingizdek, F11 ni bossa ekranda screenshot qiladi. Oson usul. Endi повтор захват экран каждый секунд degani, ya'ni ma'lum bir vaqtni qo'yib qo'yasizlar va har o'sha sekundda o'z avtomatikki ekranda rasmga olib turadi. Xo'p, bunisi kerak emas. Endi bu yerda formatlari JPG, visoki kachestva, PNG, BMP formatlari bor. Mana kachestvasini o'zingiz tanlasanglar ham bo'ladi. Bizga hozir shunisi ham yetib turadi. Xo'p, mana nastroykalarni to'g'rilab oldik. Endi biz o'yin zapis qilishimiz uchun zapis igrini bosamiz va mana igravoy bo'limga o'tdi. O'yinga kirganimizdan so'ng mana hozir bizga o'yinni tanlashda aytyapti. Shu orqali bironta o'yinda yoki misol uchun ekranda istalgan qismini tanlab olishimiz mumkin. Shunga o'xshab mana ko'ryapsizlar, aynan mana shu qismda zapis qilyapti. Hozir bu bizga kerak emas. Endi polni ekran. Bu degani mana butun ekranda zapis qiladi. Siz qanaqa dasturga kirsangiz ham yoki biror ish bajarayotgan bo'lsangiz, hammasini to'liq oladi. Endi bunisi bo'lsa ekranda ma'lum bir qismini aniqrog'i sichqoncha yurayotgan joylarda zapis qiladi. Hozir buni ham tekshirib ko'ramiz mana. Xo'p, endi F12 ni bossak zapis to'xtaydi. Hozir papkaga kirib tekshiramiz. Yo, mana bu yerda zapis qilganimiz chiqadi. Mana ko'rib turganingizdek, mishkani ko'rsatib yuradi. Xo'sh, bandikamga qaytamiz. Mana bu yerda tanlaydigani, bu yerda polni, buni ham ko'rsatib o'tdim. Bu yerda mishka. Xo'p, mana sizlarga bu haqda to'liq ko'rsatib o'tdim deb o'ylayman. Va buni bossanglar, o'zingizlarda agar noutbuklarda yoki kompyuteringizda kamera bo'lsa, o'zingizlarni ko'rib videoga olsanglar bo'ladi. Izovrajeniya. Va buni ham papkalarni tanlab tayyorlab qo'ydik. Hammasi bitta joyga tushadi. Xo'p, hozir bitta screenshot qilamiz. F11. Xo'p, mana polni ekranga o'tib oldik. Endi bu yerdan F11 ni bosamiz. Mana ko'rib turganingizdek, mana bu yerda screenshotni chiqardi. Mana ko'rishinglar mumkin. Mana ekranda screenshoti hozirgi. Mana to'lig'ini ko'rsataman. Mana ko'ryapsizlar. Xo'p, mana ko'rib turganingizdek screenshot ham qiladi, video ham oladi. Mana hech qanday reklamasiz sizlarga videolarni chiqarib beradi. Albatta do'stlar, video yoqqan bo'lsa kanalga obuna bo'ling, chunki kanalni 99% ni obunasiz ko'radiganlar tashkil etar ekan, yangi chiqayotgan videolardan boxabar bo'lish uchun albatta kanalga obuna bo'lib, qo'ng'iroqcha tugmasini yoqib qo'ying. Aynan shundan so'ng sizga kanalda chiqayotgan barcha yangi videolar SMS tarzida boradi. Hali bundanda ko'proq yangiliklar oldinda va albatta videoga like bosing. Sizlar bilan keyingi videolarda ko'rishguncha, xayr, salomat bo'ling.